Assalomu alaykum, hurmatli pensionerlar, ota-onalarimiz, opa-singillar va aka-ukalar. Bugun men sizlarga pensiya jamg'armasi bilan bog'liq juda muhim, tezkor va amaliy xabarni tushuntirib bermoqchiman. Bu ma'lumot har bir pensionerga, pensiya olayotgan oilalarga, nogironlik pensiyasi, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi yoki yoshga doir pensiya oluvchilarga bevosita tegishli. Agar siz pensiyani bank kartasi orqali olayotgan bo'lsangiz ham, naqd pul shaklida olayotgan bo'lsangiz ham, bu gaplar sizga kerak bo'ladi. Chunki kichkina bir e'tiborsizlik pensiya to'lovining kechikishiga, qayta hisob-kitob cho'zilishiga yoki ortiqcha yugur-yugurga sabab bo'lishi mumkin. Men sizdan iltimos qilaman, hozirroq kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing va bu ma'lumotni pensioner ota-onangizga, qo'shningizga, qarindoshingizga yuboring. Chunki ko'pchilik yangilikni kech eshitadi. Keyin esa muammo paydo bo'lgandan keyin idora yurishga majbur bo'ladi. Avval pensiya masalalarida ko'p ishlar, qog'oz hujjatlar, shaxsiy murojaat, mahalla yoki tuman bo'limiga borish orqali hal qilinar edi. Masalan, pensiyani qayta hisoblatish, ish stajini tasdiqlash, bank kartasini almashtirish, yashash manzilini o'zgartirish yoki pensiya to'lovida kechikish bo'lsa, odamlar ko'pincha pensiya jamg'armasining tuman bo'limiga borib navbat kutishardi. Ayrim hollarda bitta ma'lumotni tasdiqlash uchun korxonadan arxiv ma'lumotnomasi, mahalladan ma'lumotnoma, bankdan tasdiq, pasport nusxasi kabi hujjatlar so'ralardi. Hozir esa tizim asta-sekin elektron shaklga o'tmoqda. Bu nimani anglatadi? Endi ko'p ma'lumotlar davlat idoralari o'rtasida elektron almashinadi. Ya'ni fuqarodan har doim ham qog'oz ko'tarib yurish talab qilinmasligi kerak. Lekin amalda bir muhim nuqta bor. Elektron bazadagi ma'lumotlar to'g'ri bo'lmasa, pensiya to'lovi yoki qayta hisoblash jarayoni baribir to'xtab qolishi yoki cho'zilishi mumkin. Demak, asosiy masala shuki, pensioner o'z ma'lumotlari to'g'ri kiritilganmi? Bank kartasi ishlayaptimi? Yashash manzili yangilanganmi? Telefon raqami bog'langanmi? Ish staji va huquq beruvchi hujjatlari to'g'ri ko'rinayaptimi? Shularni tekshirtirish kerak. Men buni oddiy tilda tushuntiraman. Pensiya jamg'armasi sizga pul to'laydi. Lekin bu to'lov bir nechta ma'lumotga tayanadi. Shaxsni tasdiqlovchi hujjat, tug'ilgan sana, pensiya turi, ish staji, oldingi ish joylari, bank hisob raqami, yashash joyi, tiriklik holati, imtiyozlar. Nogironlik guruhi bo'lsa uning muddati, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi bo'lsa oilaviy holat va yosh bo'yicha ma'lumotlar. Shu ma'lumotlardan bittasida xato bo'lsa tizim savol beradi. Savol paydo bo'lsa, to'lov kechikishi mumkin. Oldin ko'pchilik shunday o'ylardi. Pensiyam kelib turibdi, demak hammasi joyida. Hozir bunday beparvolik xavfli. Chunki bank kartalari muddati tugaydi, telefon raqamlari o'zgaradi. Pasport yoki ID karta yangilanadi, yashash manzili o'zgaradi. Ayrim ma'lumotlar elektron bazaga eski holatda tushib qoladi. Pensioner esa buni bilmaydi. Masalan, kartaning amal qilish muddati tugagan bo'lsa, pensiya jamg'armasi pulni yuborgan bo'lishi mumkin. Lekin bank uni kartaga tushira olmaydi. Natijada pensioner pensiyam kelmadi deb o'ylaydi. Aslida muammo pensiya tayinlashda emas, bank kartasida bo'lishi mumkin. Yana bir holat, pensioner boshqa tumanga ko'chib o'tgan, lekin manzilni yangilamagan. Ba'zi xizmatlar manzilga bog'liq bo'lgani uchun ma'lumotlarda tafovut chiqadi. Yoki nogironlik pensiyasi olayotgan fuqaroning tibbiy ijtimoiy ekspertiza muddat tugagan bo'lsa, u qayta ko'rikdan o'tmaguncha to'lov masalasida savollar paydo bo'lishi mumkin. Bu yerda men hech kimni qo'rqitmoqchi emasman. Lekin haqiqatni aytishim kerak. Pensiya bilan bog'liq har bir rasmiy ma'lumotni vaqtida tekshirish, pulingizni vaqtida olishingiz uchun juda muhim. Birinchi navbatda. Bank kartasi orqali pensiya oladigan pensionerlar e'tiborli bo'lishi kerak. Kartangiz muddati tugashiga 1 yoki 2 oy qolgan bo'lsa, kutib o'tirmang. Bankka boring, yangi karta oching yoki mavjud kartani yangilating. Keyin yangi karta, hisob raqami pensiya to'loviga ulanganmi? Shuni aniqlashtiring. Ko'pchilik faqat kartani oladi, lekin pensiya jamg'armasi yoki bankdagi bog'lanish to'g'ri yangilanganini tekshirtirmaydi. Natijada keyingi oyda pul eski kartaga yuboriladi yoki qaytadi. Ikkinchi guruh yaqinda pasportini ID kartaga almashtirgan pensionerlar. Hujjat yangilanishi oddiy ishdek ko'rinadi. Lekin ayrim ma'lumotlar turli bazalarda bir xil ko'rinishi kerak. Agar ism sharif yozilishida bitta harf farq qilsa, tug'ilgan sana noto'g'ri tushsa yoki eski pasport ma'lumoti bilan yangi ID karta bog'lanishida muammo bo'lsa, to'lov tizimida aniqlashtirish talab qilinadi. Masalan, Ismoilov deb yozilgan joyda Ismoilov bo'lib qolsa,
yoki otasining ismi bir joyda Abdulla o'g'li, boshqa joyda Abdullayevich ko'rinsa, oddiy ko'z bilan mayda tuyuladi. Lekin elektron tizim buni farq deb ko'rishi mumkin. Uchinchi guruh pensiyasini qayta hisoblatmoqchi bo'lganlar. Masalan, fuqaro ilgari 28 yil ish staji bilan pensiya chiqqan. Keyin orqadan yana 5 yil ish staji topildi. Agar bu hujjatlar tasdiqlansa, pensiya miqdori oshishi mumkin. Lekin bu jarayonda hujjatlar aniq, sana va lavozimlar to'g'ri, ish haqi ma'lumotlari ishonchli bo'lishi kerak. Men ko'p uchratgan holat, odamda mehnat daftarchasi bor. Lekin korxona nomi o'zgargan, arxi boshqa joyga o'tgan, muhr xira, buyruq raqami ko'rinmaydi. Bunday vaziyatda shoshilmasdan tartib bilan arxidan rasmiy ma'lumotnoma olish kerak. 4-guruh. Nogironlik pensiyasi yoki nafaqasi oluvchilar. Bu yerda muddat masalasi juda muhim. Agar nogironlik muddatsiz belgilangan bo'lsa, boshqa. Agar muayyan muddatga belgilangan bo'lsa, qayta ko'rikdan o'tish va hujjatlarning yangilanishini kuzatish kerak. Bir oy kechiksangiz, keyingi to'lovda uzilish bo'lishi mumkin. Keyin nega pul tushmadi deb yurmaslik uchun muddatni oldindan tekshirib qo'ying. 5-guruh. Boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olayotgan oilalar. Bu pensiya turida farzandning yoshi, o'qishi, oilaviy holati, kunduzgi ta'limda o'qishi kabi ma'lumotlar muhim bo'lishi mumkin. Masalan, farzand emgak yoshga to'ldi, lekin kunduzgi ta'limda o'qishni davom ettiryapti. Bunday holatda o'qish joyidan ma'lumotnoma talab qilinishi mumkin. Agar ma'lumotnoma vaqtida taqdim etilmasa, to'lov to'xtab qolishi yoki aniqlashtirishga tushishi mumkin. Agar sizning pensiyangiz har oy o'z vaqtida tushayotgan bo'lsa, bank kartangiz ishlayotgan bo'lsa, adi kartangizdagi ma'lumotlar to'g'ri bo'lsa, yashash manzilingiz o'zgarmagan bo'lsa, nogironlik yoki imtiyoz muddati bilan bog'liq masala bo'lmasa, ortiqcha vahimaga tushmang. Lekin baribir yilga kamida bir marta o'z ma'lumotlaringizni tekshirtirib qo'yish foydali. Bu xuddi salomatlikni tekshirtirishga o'xshaydi. Og'riq bo'lmasa ham oldindan bilgan yaxshi. Masalan, 67 yoshli otaxon har oy 1 million so'm pensiya oladi. Kartasi 2026 yilgacha amal qiladi, telefon raqami o'zida. Bank ilovasi ishlaydi, manzili o'zgarmagan. Bunda inson har oy bo'lim yurishi shart emas. Lekin kartani yo'qotib qo'ysa, telefon raqamini almashtirsa yoki boshqa tumanga ko'chsa, darhol ma'lumotlarni yangilash kerak. Birinchi misol. Toshkent viloyatida yashovchi pensioner ayol har oy 1,6 million so'm pensiya olardi. Bir oy pensiya tushmadi. U pensiya jamg'armasiga bordi. U yerda to'lov bankka yuborilgani aytildi. Bankka borsa, kartaning muddati tugagan ekan. Ya'ni pensiya jamg'armasi o'z vazifasini bajargan, muammo karta amal qilishda bo'lgan. Ayol yangi karta oldi, hisob raqamini to'g'ri bog'latdi. Keyin to'lov qayta yo'naltirildi. Agar u kartaning muddatini oldindan tekshirganda bir oy asabiylashmas edi. Ikkinchi misol. Samarqandda yashovchi fuqaro pensiyaga chiqqanda 4 yil staj hisoblangan. Keyin eski zavod arxividan yana 4 yilga kes oylik ish staji topildi. U arxiv ma'lumotnomasini olib, pensiyani qayta hisoblash uchun murojaat qildi. Natijada pensiyasi shartli misol sifatida aytaylik. 900 ming so'mdan 2 million million so'mga ko'tarilishi mumkin bo'lgan vaziyat yuzaga keldi. Bu yerda muhim narsa shuki, men ishlaganman degan og'zaki gap yetmaydi. Ishlaganlikni tasdiqlovchi rasmiy hujjat kerak, mehnat daftarchasi. Arxiv ma'lumotnomasi, ishga qabul qilish va ishdan bo'shatish haqidagi buyruqlar, ish haqidagi ma'lumotlar. 3-misol. Boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi olayotgan oilada farzand 15 yoshga to'ldi va universitetga kunduzgi ta'limga kirdi. Oila pensiya o'zi davom etadi deb o'yladi. Lekin tizim yosh bo'yicha ma'lumotni ko'radi va qo'shimcha tasdiq talab qilishi mumkin. O'qish joyidan kunduzgi ta'limda o'qiyotgan haqida ma'lumotnoma vaqtida berilsa, to'lov masalasi ancha sirli hal bo'ladi. Kechiktirilsa, bir necha hafta yoki oy cho'zilishi mumkin. 4-misol. Qishloqda yashovchi pensioner naqd pensiya olishga odatlangan. Keyin oilasi uni shaharga olib ketdi, lekin rasmiy manzil masalasi hal qilinmadi. Naqd to'lov yetkazib berish, bank orqali olish tartibi bo'yicha chalkashlik paydo bo'ldi. Bunday vaziyatda eng to'g'ri yo'l yashash joyi o'zgargan bo'lsa, avval rasmiy ro'yxat. Keyin pensiya jamg'armasi va bankdagi ma'lumotlarni moslashtirish. Aks holda pul qayerga ketdi, kim olib keldi, qaysi bo'lim javob beradi degan savollar ko'payadi. Eng katta nozik joylardan biri ortiqcha to'lov masalasidir.
Agar fuqaro pensiya olish huquqiga ta'sir qiladigan holatni vaqtida bildirmasa, keyin ortiqcha to'langan summa qaytarilishi talab qilinishi mumkin. Masalan, o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasida farzand o'qishni tashlab ketgan. Lekin oila buni bildirmagan bo'lsa, keyinchalik tekshiruvda bu aniqlanishi mumkin. Yoki nogironlik muddati tugagan, qayta tasdiq bo'lmagan, lekin ma'lumot kech yangilangan bo'lsa, ortiqcha to'lov bo'yicha savol tug'iladi. Shuning uchun men doim aytaman, huquqingiz bo'lsa talab qiling, lekin huquqqa ta'sir qiladigan o'zgarish bo'lsa yashirmang. Ikkinchi, nozik joy vakolatnoma bilan bog'liq. Ba'zi pensionerlar yura olmaydi, kasal bo'ladi yoki chetga chiqib ketgan bo'ladi. Ularning nomidan farzandi yoki yaqin qarindoshi ish yuritmoqchi bo'ladi. Bunday holatda oddiy mening onam aytdi degan gap yetmaydi. Rasmiy vakolatnoma kerak bo'lishi mumkin. Vakolatnomada aynan qaysi ishlarni bajarish huquqi berilgani yozilishi kerak. Hujjat topshirish, ma'lumot olish, bank operatsiyasini bajarish, pensiya masalasida murojaat qilish. Agar vakolatnoma noaniq tuzilgan bo'lsa, idora uni qabul qilmasligi mumkin. Uchinchi, nozik joy bank kartasini boshqa odam ishlatishi. Men buni alohida ta'kidlayman. Pensionerning kartasi pensionerning o'ziga tegishli. Farzandlar yordam berishi mumkin, lekin karta, PIN kod va SMS kodlarini boshqalarga berish katta xavf. Ba'zan pensioner o'g'lim olib beradi deb kartani berib qo'yadi, keyin pulning qanchasi yechilganini bilmaydi. Agar nizo chiqsa, bank va idoralar uchun karta egasi javobgar bo'ladi. Shuning uchun PIN kodni hech kimga aytmang, SMS kodni bermang. Kartangiz yo'qolsa darhol bankka xabar bering. 4-chi, nozik joy firibgarlar. Oxirgi paytlarda pensiya jamg'armasidanmiz. Sizga qo'shimcha pul chiqdi, kompensatsiya bor. Kartangizni tasdiqlang deb telefon qiladiganlar uchraydi. Men qat'iy aytaman, hech qaysi rasmiy idora telefon orqali sizdan karta PIN kodi, SMS kod, bank ilovasi paroli yoki karta raqamining maxfiy ma'lumotlarini so'ramaydi. Agar kimdir hozir aytmasangiz pensiyangiz to'xtaydi desa, bu juda shubhali. Darhol telefonni qo'ying. Bankning rasmiy raqamiga yoki pensiya jamg'armasining rasmiy aloqa kanallariga murojaat qiling. 5-chi, nozik joy hujjatlardagi ism-sharif farqi. Ayniqsa eski hujjatlarda kiril, lotin, ruscha yozuv, o'zbekcha yozuv aralashib ketgan bo'ladi. Masalan, Gulchehra bir hujjatda Gulchehra, boshqasida Gulchera bo'lishi mumkin. Yoki Jo'rayev bir joyda Jo'rayev deb yozilgan. Bunday farqlar pensiya qayta hisobida muammo tug'dirishi mumkin. Shuning uchun arxiv ma'lumotnomasini olayotganda ism-sharif, tug'ilgan sana, ish davri, korxona nomi, lavozim va muhr aniq bo'lishiga e'tibor bering. Birinchi qadam, hujjatlaringizni tekshiring. ID karta yoki pasportingiz amal qiladimi? Undagi ism-sharif, tug'ilgan sana to'g'rimi? Eski pasport bilan bog'liq muammo yo'qmi? Shuni ko'ring. Agar yaqinda hujjat almashtirgan bo'lsangiz, pensiya jamg'armasi bo'limida yoki rasmiy elektron xizmatlar orqali ma'lumotlar yangilanganini aniqlashtiring. Ikkinchi qadam. Bank kartangizni tekshiring. Kartaning old tomonida amal qilish muddati yozilgan bo'ladi. Masalan, 05-25 deb yozilgan bo'lsa, karta 2025 yil may oyigacha amal qiladi. Muddat tugashiga yaqin bankka borib yangilang. Yangi karta olgandan keyin pensiyam shu kartaga tushadimi deb bankdan ham, zarur bo'lsa pensiya jamg'armasidan ham aniqlashtiring. Faqat karta olganingiz bilan ish tugamaydi. To'lov yo'nalishi ham to'g'ri bo'lishi kerak. 3-chi qadam, telefon raqamingizni yangilang. Agar bank SMS xabarlari eski raqamga ketayotgan bo'lsa, bu xavfli. Pensiya tushgani, pul yechilgani, karta bloklangani haqida xabarlarni o'zingiz ko'rishingiz kerak. Raqam o'zgargan bo'lsa, bankka borib yangilang. Rasmiy xizmatlarda ham telefon raqamingiz to'g'ri turganini tekshirib qo'ying. 4-chi qadam, ish stajingizni ko'rib chiqing. Agar pensiyaga chiqishda hamma ish yillaringiz hisobga olinmagan deb o'ylasangiz, eski mehnat daftarchangizni, korxona hujjatlarini, arxiv ma'lumotlarini yig'ing. Qaysi yillarda qayerda ishlagansiz, taxminan emas. Aniq yozib chiqing. 1978 yildan 1984 yilgacha falon zavodda, 1984 yildan 1992 yilgacha falon tashkilotda, 1993 yildan 2000 yilgacha falon xo'jalikda. Har bir davr bo'yicha hujjat topishga harakat qiling. Agar korxona yopilgan bo'lsa, tuman yoki viloyat arxivga murojaat qiling. 5-chi qadam, murojaatni yozma qiling. Agar pensiya qayta hisoblanishi, to'lov kechikishi, staj qo'shilishi yoki bank ma'lumoti yangilanishi bo'yicha murojaat qilsangiz, imkon qadar yozma ariza bering. Ariza ism-sharifingiz,
SSH raqamingiz, telefon raqamingiz, manzilingiz, muammo mazmuni va talabingiz aniq yozilsin. Masalan, menga tayinlangan pensiya miqdorini qayta hisoblab berishingizni so'rayman. Chunki 1972-1977 yillardagi ish stajim arxiv ma'lumotnomasi bilan tasdiqlanmoqda. Shunday yozilsa, masala aniq bo'ladi. 6-qadam hujjat topshirganda nusxa va qayd raqamini saqlang. Ko'p odam hujjat beradi, keyin qachon berganini, kim qabul qilganini, qaysi raqam bilan ro'yxatga olinganini bilmaydi. Bu katta xato. Har bir murojaatda qayd raqami sana yoki elektron tasdiq bo'lishi kerak. Keyin javob kechiksa, aynan shu raqam bilan so'raysiz. 7-qadam rasmiy manbalardan foydalaning. Mahallada kimdir eshitdim, hammaning pensiyasi osharmish desa, darhol ishonmang. Pensiya oshishi qayta hisoblash, yangi tartiblar faqat rasmiy qarorlar va rasmiy xabarlar asosida bo'ladi. Men tavsiya qilaman. Pensiya jamg'armasining rasmiy kanallari, Davlat xizmatlari markazi, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali, bankning rasmiy aloqa raqamlari orqali tekshiring. Ijtimoiy tarmoqlardagi noma'lum audio yoki skrinshotlarga tayanib ish qilmang. 8-qadam. Yaqinlaringizga yordam bering. Ko'p pensionerlar telefon, bank ilovasi, SMS, elektron xizmatlardan yaxshi foydalana olmaydi. Farzandlar, nevaralar, qo'shnilar yordam berish kerak. Lekin yordam berish degani ularning pulini nazoratsiz ishlatish emas. Pensionerga tushuntiring, kartasini birga tekshiring, bankka birga boring. Lekin har bir harakatni pensionerning o'zi bilsin. Oddiy pensiya masalalarida odatda shaxsni tasdiqlovchi hujjat, ya'ni ID karta yoki pasport kerak bo'ladi. Bank kartasi bo'yicha masala karta yoki bank hisob raqami ma'lumoti kerak bo'lishi mumkin. Pensiyani qayta hisoblashda mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotnomasi, ish haqi haqidagi hujjatlar, ishga qabul qilish va ishdan bo'shatish buyruqlari nusxalari kerak bo'lishi mumkin. Nogironlik bilan bog'liq holatda tibbiy ijtimoiy ekspertiza ma'lumotlari muhim. Bo'g'ovchisini yo'qotganlik pensiyasida o'lim haqidagi guvohnoma, qarindoshlikni tasdiqlovchi hujjatlar, farzandning tug'ilganlik guvohnomasi, o'qish joyidan ma'lumotnoma so'ralishi mumkin. Men bu ro'yxatni umumiy tushuntiryapman, chunki har bir vaziyat alohida ko'riladi. Lekin bir qoida doim ishlaydi. Hujjat qancha aniq va tartibli bo'lsa, ish shuncha tez yuradi. Hujjatlarni bitta papkaga soling. Asl nusxalarni alohida saqlang. Telefoningizda hujjatlarning suratini saqlab qo'ying. Lekin maxfiy ma'lumotlarni begonalarga yubormang. Agar odatda pensiyangiz oyning ma'lum kunda tushsa, lekin bu safar tushmasa, birinchi kuni vahima qilmang. Avval bank kartangizni tekshiring. Karta ishlayaptimi, bloklanmaganmi, muddati tugamaganmi? Bankomat yoki ilovada qoldiqni ko'ring. Keyin bankning rasmiy aloqa markaziga murojaat qiling. Agar bank to'lov kelmagan desa, pensiya jamg'armasi bo'limiga yoki rasmiy aloqa kanallariga murojaat qiling. Murojaatda shunday deyish kerak: Men falon turdagi pensiya olaman. Odatda falon sanada tushardi, bu oy tushmadi. Bankdan tekshirtirdim, karta faol. To'lov holatini tekshirib berishingizni so'rayman. Shunda xodim muammoni aniqroq tekshiradi. Agar siz pulim yo'q, nima bo'ldi deb umumiy gapirsangiz, tekshiruv cho'zilishi mumkin. Agar pensiya miqdori kamayib qolsa yoki odatdagidan boshqacha tushsa, albatta sababini so'rang. Ba'zida qarzdorlik ushlanishi, ortiqcha to'lovni qaytarish, qayta hisob, kitob, huquq muddatining tugashi yoki texnik tuzatishlar bo'lishi mumkin. Siz sababini bilishga haqlisiz. Og'zaki javob bilan cheklanmasdan, zarur bo'lsa yozma tushuntirish so'rang. Ko'pchilik pensiya oshdi degan xabarni eshitishi bilan ertasi kuni bankka yuguradi. Aslida pensiya oshishi bo'yicha rasmiy qaror bo'lsa, unda qachondan qancha foizga, qaysi turdagi to'lovlarga tatbiq etilishi aniq yoziladi. Ba'zan oshirish barcha pensiyalarga tegishli bo'ladi. Ba'zan ayrim nafaqa va to'lovlarga alohida qoida belgilanadi. Shuning uchun men tavsiya qilaman. Xabarni eshitdingizmi? Darhol manbasini tekshiring. Rasmiy manba bo'lmasa, uni boshqalarga tarqatmang. Agar pensiya oshishi sizga tatbiq etilgan bo'lsa, odatda alohida ariza yozish shart bo'lmasligi mumkin. Lekin pensiyangiz noto'g'ri hisoblangan deb hisoblasangiz, unda murojaat qilish kerak. Masalan, hammaning pensiyasi oshdi, sizniki esa o'zgarmadi. Bunday holatda bankdan tushum tarixini oling. Oldingi va keyingi oy miqdorini solishtiring. Keyin pensiya jamg'armasiga aniq savol bilan murojaat qiling. Birinchi xato menga aytishmadi deb kutib o'tirish. Pensiya sizning daromadingiz. Shuning uchun uni kuzatish sizning manfaatlaringizga xizmat qiladi.
Ikkinchi xato hujjatlarni yo'qotish. Eski mehnat daftarchasi, arxiv qog'ozlari, guvohnomalar katta ahamiyatga ega bo'lishi mumkin. Uchinchi xato kartani va SMS kodni boshqalarga berish. To'rtinchi xato norasmiy odamlarga pul berib, pensiyangizni oshirib beraman degan va'dalarga ishonish. Pensiya rasmiy tartibda hisoblanadi. Uni tanish bilish yoki pul bilan noqonuniy oshirish mumkin emas. Beshinchi xato arizani og'zaki qilish. Og'zaki gap unutiladi. Yozma murojaat esa ro'yxatga olinadi. Men pensionerlarga shuni aytaman, siz o'z haqqingizni talab qilishdan uyalmang. Agar stajingiz bor bo'lsa, hujjat bilan isbotlang. Agar to'lov kechiksa sababini so'rang. Agar javob tushunarsiz bo'lsa, yozma izoh talab qiling. Lekin har bir ishni qonuniy va tartibli qiling. Shunda natija ham tezroq, ishonchliroq bo'ladi. Bugungi asosiy xabar shuki, pensiya jamg'armasi bilan bog'liq ma'lumotlaringizni e'tiborsiz qoldirmang. Kartangiz muddati, ID karta ma'lumotlari, yashash manzili, telefon raqami, ish staji, nogironlik muddati. O'qish ma'lumotnomasi kabi narsalar pensiya to'loviga bevosita ta'sir qilishi mumkin. Kimning hammasi joyida bo'lsa, vahima kerak emas. Lekin kimda hujjat almashgan, karta muddati tugayotgan, manzil o'zgargan, staj qo'shmoqchi bo'lgan yoki pensiyasi kechikkan bo'lsa, darhol tekshirtirsin. Men sizlarga ekspert sifatida eng amaliy maslahatni beraman. Bugunoq hujjatlaringizni bir ko'zdan kechiring. Kartangiz muddatini tekshiring. Yaqinlaringizdagi pensionerlarga ham yordam bering. Bir kunlik tekshiruv keyinchalik bir oylik yugur-yugurni oldini olishi mumkin. Sizda pensiya kechikishi qayta hisoblash, karta almashish yoki staj qo'shish bo'yicha savol bo'lganmi? Izohlarda yozib qoldiring. Men keyingi videolarda eng ko'p so'ralgan savollarga alohida javob beraman. Videoga like bosing. Kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni albatta pensioner yaqinlaringizga yuboring.